Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan algoritmdagi sayqalni menyusini ko'rishda davom etamiz. Birinchi bo'lib Xorazm oshxonasidan mana shunaqa tuxum baraklarini buyurtma berdik. Ko'rinishiga bitta baho berib qo'yasizlar, juda ham mazali, ayniqsa qatiq bilan birga yesa. Ichini qaranglar buni, sersuvligini. Tuxum barakni xamiriga umuman suv solinmaydi, tuxum va unni o'zidan qilinadi. Qani bismillah. Juda mazali. Ikkinchi taomimizga bo'lsa, Xorazm oshxonasidan mana shunaqa mini mantilarimizni buyurtma berdik. Ko'rib turganingizdek qovoqli va go'shtli mini mantilar. Bunday mantilar aynan restoran uslubidagi mantilar hisoblanadi. Yeyishga juda ham qulay va juda ham mazali sersuv bo'ladi. Qanchalik sersuv bo'lishini ko'rishinglar mumkin. Mantilarimizga lahm go'shtdan foydalanamiz. Lahm go'shtni to'g'rab solamiz. O'shanda mana shunaqa mazali bo'lib chiqadi. Barcha narsalar bilan komplekt osh sofini buyurtma berdik. Osh sofi aynan yengil hazm bo'ladigan taomlar turiga kiradi, chunki bu yerda hech narsa qovurilmaydi. Bizning sayqal restoranimizda osh sofi aynan buxorolik oshpaz tomonidan tayyorlanadi. Hammaga birdek qadrli Buxoro milliy taomi balaza. Bizning restoranimizda balaza taomi aynan shu tarzda mehmonlarimizga tortiq qilinadi. Juda ham ko'p go'shtlar bo'ladi va go'shtlar 8-10 soat davomida nihot bilan birga juda ham past olovda qaynatiladi. Balaza bilan birgalikda juda ham shirin nonlar buyurtma bersangiz bo'ladi. Bizning xilib asartimiz aynan shu tarzda sizga yetib keladi. Qani bismillah. Juda ham mazali. Qo'zi jigardan tayyorlanadigan jigar shashligimizni chempion deb bemalol ayta olaman. Juda ham sersuv, mazali va eng muhimi jigarning ortiqcha hidlari yo'q. Albatta buyurtma berib ko'ringlar. Mol go'shtining lahm joyidan tayyorlanadigan ayollarimiz yaxshi ko'radigan mol jizimizni buyurtma berdik. O'zingizlar ko'rishinglar mumkin. Agar yeb ko'rganlar bo'lsa, fikringizni yozib qoldinglar. Xudo xolisa taomlarimizni yanada ko'proq ko'rsatib boramiz. Albatta layklar bilan qo'llab-quvvatlang. Hammangizni sayqal oilaverasidan qolamiz. Bu videoni albatta restoranimizga kelmoqchi bo'lgan eng yaqiningizga joylab qo'ying.